Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli Beverly Club hamkorlari. Bugungi kunda davlatimizning adolona siyosati sabab har bir O'zbekiston fuqarosi o'zi uchun ijobiy muhit yaratish imkoniyatiga ega. Ko'rib turganingizdek, poytaxtimizning eng go'zal, eng markaz joyida Beverly Club kompaniyasining reklamasi ketyapti. Bu reklama biz uchun nafaqat faxr tuyg'usini beradi. Bu reklama, o'ylaymanki, O'zbekiston xalqining har bir xonadoniga kirib boradi. Nimaga? Chunki u xonadonga baxt, saodat, tinchlik, omad va daromad berishiga asos bo'la oladi. Kompaniyaning qudratini, kompaniyaning kuchini bildiradigan bu reklama uchun biz juda ham katta minnatdormiz.